Assalomu alaykum, mani mehribon onajonlarim, yaxshi dam oldinglarmi? 45+ nonushta uchrashuv qilganimda hamma yoshli nega bizani chaqirmayapsiz, nimaga endi 45+ deb aytuvdinglar. Mana 30+ uchrashuv qilyapmiz. 23-yanvar kuni Demurlatida, Novomoskovskiyda Demurlatida soat 10 dan kelishni boshlaysizlar. 20 tagina odamga, chunki joy yetmaydi. 20 ta onaga biza tomondan sovg'alar bo'ladi, homiylar tomondan sovg'alar bo'ladi. Sizlar bilan pediatr, vrach, neonatolog Gulruh Rahmatjonovna va man chiroyli suhbat qilamiz. Nonushta uchrashuvimiz onlayn bilet olsanglar ham bo'ladi. Man nomer qoldiryapman 23-yanvar kuni. Kuninglar xayrli o'tsin. Man o'zim kayfiyatimni o'zim ko'taraman. Bir hafta davomida xushbegida bo'laman har kuni обед gacha. Yonimda shunaqa chiroyli gullar bo'lishini xohladim.